Toshkent shahrida termoplastik bo'yoqlar ishlab chiqaruvchi yangi korxona faoliyati boshlandi. Aloqaning iqtisodiy, ijtimoiy ahamiyati, imkoniyatlari haqida hozirgi lavhada so'z boradi. Avtomobil yo'llaridagi yotiq chiziqlar yo'l infratuzilmasining muhim qismi sanaladi. U nafaqat harakatlanishni tartibga solish, balki xavfsizlikni ta'minlash uchun ham zarur. Rivojlangan davlatlarda ushbu yotiq yo'l belgilarini chizishda termoplastik bo'yoqlardan keng foydalanilmoqda. Xususan 2022 yilda Yevropada 250 ming kilometrdan ortiq yo'l belgilari termoplastik bo'yoqlar bilan qoplangan. Endilikda O'zbekistonda ham yo'l belgilarini chizishda shu turdagi bo'yoqlardan foydalanish imkoniyati yaratildi. E'tiborlisi, issiq eruvchan bo'yoqlar endi o'zimizda, mahalliy korxonalar tomonidan ishlab chiqariladi. Mamlakatimizning ishlab chiqarish quvvatlari yangi loyihalar bilan boymoqda. Poytaxtimizda termoplastik yo'l bo'yoqlari ishlab chiqaruvchi yangi korxona faoliyat boshladi. Ushbu innovatsion mahsulot odatdagi bo'yoqlardan bir necha barobar sifatli va chidamli. Korxona Yevropada keltirilgan zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan bo'lib, hozirgi kundagi bir oylik ishlab chiqarish quvvati 500 tonnani tashkil etmoqda. Termoplastik bo'yoqlar ananaviy bo'yoqlarga nisbatan bir qator afzalliklarga ega. Hozirda foydalanib kelinayotgan bo'yoqlarning qor, yomg'ir va ultrabinafsha nurlari kabi ob-havo sharoitlariga chidamliligi yuqori emas. Shuning uchun bir yilda 3-4 martagacha yangilash talab etiladi. Termoplastik bo'yoqlar esa 2-3 yillik kafolatli sifat va mustahkamlikka ega. Mahsulotning yana bir afzalligi bo'yoq tarkibida maxsus nur qaytaruvchi kukunlar mavjud bo'lib, bu yo'l belgilarining kunning kechki paytida ham yorqin ko'rinish uchun imkoniyat yaratadi. Korxonaning ishlab chiqarish quvvati to'liq avtomatlashtirilgan bo'lib, mahsulot xomashyoni qabul qilish va tayyor holatiga kelguncha ikki bosqichli sifat nazoratidan o'tadi. Bu mahsulotning laboratoriya tekshiruvidan keyingi holati ko'rib turganingizdek juda ham mustahkam va qalin, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan yo'l belgilarini chizganda 5-6 daqiqada qotishga ulguradi. Faoliyat boshlaganiga uncha ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, korxona mahsulotlarini qo'shni davlatlarga eksport qilishni boshlagan. Bu esa loyihaning nafaqat yo'l infratuzilmasini yaxshilash, balki iqtisodiy istiqboligidan ham dalolatdir.